Xalq ta'limi vazirligi hamda AQSh xalqaro taraqqiyot agentligi bilan hamkorlikda amalga oshirilib kelayotgan barkamollik uchun ta'lim dasturi loyihasi doirasida Cambridge nashriyotining informatika va axborot texnologiyalari darsliklari yangi o'quv yilidan umumta'lim maktablariga joriy etiladi. O'tgan bir hafta davomida respublikamizning barcha hududlaridan tashrif buyurgan eng ilg'or informatika va axborot texnologiyalari o'qituvchilari mazkur darslikning taqdim jarayonida ishtirok etishdi. Informatikani moslashtirib, O'zbekiston bozori uchun tayyorlanayotgani imkon qadar texnologiya va ta'lim o'rtadagi shu bo'shliqni ancha kamaytirib, yaqin 10 yil ichida mehnat bozorida o'zgarish yasaydigan, jamiyatimizda o'zgarish yasaydigan muhim bir Bizning katta bir yutuqlarimizdan biri bu o'qituvchi qo'llanmasi deb hisoblayman. O'qituvchi qo'llanmasi bu o'sha informatika bo'yicha bu darslikdan va qo'shimcha resurslardan foydalangan holda dars o'tish imkoniyatini beradi. Shuning uchun ham o'qituvchilar qo'llanmasini O'zbekistonda butun respublika bo'yicha joriy etish bizning keyingi qadamlarimizdan biri. Darslik va o'qituvchi kitobining yutuqli tomonlaridan biri bu o'quvchiga yo'naltirilgan darslar tashkil etish. Ya'ni bu yerda o'quvchilar o'sha dars markazida bo'ladi va bu yerda har xil biz strategiya deb nomladik. Turli xil metodikalardan, o'quv uslublaridan foydalangan holda darslarni tashkil etiladi. Taqrir jarayonida ishtirok etgan o'qituvchilarning darslik to'g'risidagi xulosalari bilan qiziqdik. Bizning o'zbek o'quvchilarimiz o'zini ishlatayotgan o'sha qimmatli smartfoni, qimmatli noutbukini moddiy tomondan qimmatli ekanligi emas, balki shu smartfon uchun qanaqadir bir prilojeniyani o'zi yaratishga harakat qiladi. Masalan, noutbukida o'zi uchun qanaqadir hayoti uchun kerak bo'lgan saytni o'zi yaratishga harakat qiladi. Chegara yo'q deb o'yladim. Qanaqa chegara? Masalan, dasturlash tillarini o'rgatishga boshlang'ich yo'nalishda berilganda, masalan, maqsadimiz mana shu detalni shu yerda mana shu yerga olib kelish kerak bo'lsa, xohlagan dasturlashingizdan foydalanib maqsadga erishing deb erkinlikni beriladi. Tarmoq haqida o'quvchilarga tushuntirilayotganda o'quvchilarga taklif qilib turib, ularga tarmoq tushunchasini berish uchun qo'liga kartochkalar tarqatilgan, kimdir server, yana kimdir sinfdagi arqon bilan bolalarga bir-biriga ushlab turib, server bilan nimani shu klientni nima qilishini bolaga shunday ko'zini yondi, shunday sodda so'z bilan o'rgatib qo'yaptida, shunaqa yoqdi bu metodlari. Ancha yillardan beri ishlagan bo'lsam ham shunaqa sodda yo'l bilan tushuntirish mumkinligini o'ylab ko'rmagan ekanmiz. O'qituvchi o'sha o'quvchini darsligidan chiqolmasdi. Bu yerda menga yoqqan tarafi o'qituvchi umuman darslikka umuman qaramaydi, faqat darslik o'quvchi uchun. Ya'ni shu qo'llanma bor ekan, unda shu 45 minutlik vaqt davomida o'qituvchi bemalol masalan daqiqalarcha ko'rsatilganda, darslik kirishdan oldin o'zida qattiq ishlasagina bu darsni o'ta oladi. Sohaga oid qanday atamalar taqiz jarayonida o'zbek tiliga ilk bor iste'molga kiritildi? Hozirgi darsliklarimizda, masalan, kompyuter haqida dars ketayotgan bo'lsa, kompyuter interfeysi, ya'ni kompyuterdagi dasturlar interfeysini ingliz tilidagi interfeysidan olganmiz. Rus yoki boshqa tillardan emas, sababi ingliz tilida aksariyat kompyuter dasturlari ingliz tilida birinchi bo'lib o'sha foydalanuvchilarga chiqadi. Shuning uchun ham ingliz tilidagi interfeyslardan qo'llaganmiz. Interfeysdagi hamma o'sha buyruqlar, komandalar hammasi o'sha ingliz tilida qoldirilgan. Misol uchun bugungi kunda tilimizga keng kirib kelayotgan so'zlardan biri fake xabarlar. Uni soxta xabar deb tarjima qilmadik, fake xabar deb tarjima qildik. Sababi tilimizga keng kirib kelyapti va o'quvchilar gap nima haqida bo'layotganligini to'g'ri tushunishlari uchun. Bundan tashqari ko'pchilik resurslarda giperhavola yoki gipermurojaat deb tarjima qilinayotgan o'sha hyperlink degan so'z o'zbek tiliga link sifatida qabul qildik. Multimedia aytaylik, multimedia yoki videolarni ishlab chiqishdagi o'sha footage degan so'zni qabul qildik. Yoki pre-production, post-production degan so'zlar o'sha ingliz tilida qoladigan bo'ldi. Bu so'zlarni o'zbek tiliga olib kirishimiz yoki qoldirishimizni sabablaridan biri o'quvchilar shularni hozirdan nima ekanligini tushunib yetishsin va kelgusida internet orqali yoki bo'lmasa boshqa
resurslar ichidan ma'lumot qidirayotgan vaqtida aynan shu so'zlarni qidirib ko'rganda ham o'zbek tilida, ham ingliz tilida, ham boshqa tillarda istalgan ma'lumotni topa olsin. Boshqa fanlarga o'xshamaydi, boshqa fanlar bunday tez o'zgarmaydi. Mayli bir o'qituvchi ko'p yil ishlaydi maktabda. O'quvchi 5-sinfga kelib, 11-sinfda nima bo'lishini bilmaydi bu sohada. Boshqa fanlarda biladi. Informatika bilmaydi. 6 yilda hammasi o'zgardi. Kitoblar yaratish, darslikda yaratish sikli ulgurmaydi. Orqasida. Til ulgurmaydi. Nafaqat o'zbek tili emas, boshqa tilda ulgurmaydi. Ingliz tilida ham informatika, axborot texnologiyalarida tezroq yangi narsalar chiqadi, ingliz tiliga birinchi keladi shuncha. O'sha uchun mana shu jarayonda men uchun eng qiziqarli narsa bo'ldi. O'zbek tiliga yangi so'zlar yaratish. Kerakli so'zlarni tanlab, to'g'ri so'zlarni topib, tilni boyitish.